Şiddat bilan taraqqiy etib borayotgan zamonda insonlarning uzog'ini yaqin, mushkulini oson qiladigan avtoulovlar soni ham ortib bormoqda. O'z-o'zidan ham piyodalar ham haydovchilar uchun yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash mutasaddilarning asosiy vazifasiga aylangan. Andijon viloyatida bu borada tartibni saqlash va ko'ngilsiz holatlarning oldini olish maqsadida serqatnov ko'chalariga zamonaviy svetoforlar o'rnatildi. Yol qoidalarga amal qilish har birimizning vazifamizga aylangan. Zero harakat xavfsizligini nafaqat piyodalar balki avtomobil boshqaruvchilari ham ta'minlasa yuz berishi mumkin bo'lgan turli ko'ngilsiz to'qnashuvlarning oldini olishga erishiladi. Isbotgan tumanidagi 7-chi umumta'lim maktabi yo'l yoqasida serqatnov manzilda joylashgan. Maktabimiz yo'l yoqasida joylashganligi uchun viloyat yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasiga ko'chma svetofor so'rab murojaat qilgan edik. Mana murojaatimizga ijobiy javob oldik. Mana viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan bizga o'quvchilarimizga qulaylik qilish maqsadida ko'chma svetofor olib kelib o'rnatib berildi. Andijon shahridagi 2-chi umumta'lim maktabi qarshisiga ham ana shunday zamonaviy svetofor o'rnatildi. Har kuni yo'l harakati xavfsizligi inspektori nazorati amalga oshirilayotgan maktabda svetofor qo'yilishi sabab harakat anchagina tartibga kelib qoldi. Ushbu svetoforlarni o'rnatishdan asosiy maqsad maktab o'quvchilari hamda maktabgacha ta'lim tashkilotlaridagi tarbiyalanuvchilarga hamda bu joylarga kelayotgan fuqarolarimizga qulay sharoit yaratish maqsadida ushbu svetoforlar o'rnatilmoqda. O'tkazilgan targ'ibot, tashviqot tadbirlari davomida yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash, piyodalar, ayniqsa yosh bolalar o'rtasida ko'chada harakatlanish madaniyatini yanada oshirish maqsad qilingan. Yo'l yoqasidagi ta'lim tashkilotlariga harakatni tartibga soluvchi zamonaviy ko'chma svetoforlarning o'rnatilishi yuz berishi mumkin bo'lgan ko'ngilsiz hodisalarning oldini olishda muhim ahamiyat kasb etadi.